Давай, давай, ot, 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 ot. Unda o'ynasam, ot, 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 ot. Voy, soat nechi bo'pti ya? Ha, bo'pti, keyin uxlayman. Keyin o'ynayman. O, kamerani yoqibman-ku. Yo'q, hamma sog'misan. Yo'q, hamma sog'misan. Salomlar, san'atlarni Shamshodbek 01 kanal. Bugungi videomizdagi biz maktab hayotini 3-qismini olamiz. Qani bo'lsam, let's go. Aytguncha kanalga obuna va like bosib qo'yinglar. Chunki biz yil oxirigacha, mana shu yangi yilgacha 100 ta obunachi bo'lishimiz kerak. Yo'q. Nechta edi? Ha, 100 ta obunachi bo'lishimiz kerak. Kanalga obuna va like bosib qo'yinglar. Aytguncha kommentariy yozishim esdan chiqmadi. Qani bo'lsam, let's go. Aytguncha biz hozircha biz, hozir soat necha bo'ldi? Ha. Ha, soat 7:30 hali bor, yarim soat. Ha, uyga kirmay. Yarim soat bor, uncha tayyorlanamiz surishga. Bugun mana shuncha bor, kecha o'qib, o'qib, o'qib esimda yo'q. To'xta. Buni olib. Kameraning ekrani ham buzilib qolgandi-da. Qo'shni pajoni urib, bitta bo'lsin, keyin buzilib qoldi. Keyin ertalab qarab buzilib qolgan. Uncha metalonga topib keldi. Assalomu alaykum, Murod. Kim kulyapti? Esimdan chiqib ketmabdi. Esimdan chiqib ketibdi. Aytguncha temiri donga maktabga oq kiyadigan narsa. Shim endi oddiy shim, ko'k shim topolmadim. Mana oyoq kiyim, modalist oyoq kiyimi. Biz ketdik, qo'shni qolib ketdi. Qo'shni, qo'shni. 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 Qo'shni o'tib kiryapman. Hech kim yo'q-ku. Ha, maltibe. Chiqib ko'raychi, ibi. O'zi uxlab yotibdi. Ehe, o'zi kamera va kompyuter o'ynab charchab qolibdi. Qo'shni, qo'shni, qo'shni. Ha, nima bo'ldi? Maktab vaqti o'tib ketdi, maktab o'tib ketdi. Nima qorong'u bo'libdi? Nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Ha, kecha hech kim PUBG o'ynadik, to'g'rimi? Ha. Men o'z vaqtimda uxladim, men chiqib ketdim, to'g'rimi? Ha. Soat o'sha payt soat kechqurungi 1 bo'luvdi, soat 10 gacha o'ynadik. Siz ana uxlab qolibsiz, kompyuter o'ynab uxlab qolibsiz. Bitta o'n yo'q. Soat endi 7:40 bo'ladi, 20 vaqtimiz bor, tayyorlab oling. Brat, sizni olmasam topman. Buni yuvish kerak. Yuvish kerakmi? Nimanga yuvilgan? Men har doim yuvib kiraman xonamga, yuvib Ha, kiraman. yuvib kirasizmi? Ha, mayli. Qara, men ham bitta yeb ko'rayinchi. Oppa, shirin chiqdi, bo'ldi. Ketdik. Bugungi dars davoli. Qarang. Tarix. Tarix. Tarix otasi Deradot. U Deradot qachon tug'ilgan? Bilmaysan. Kechaga shuni PUBG o'ynab qolib ketibmiz. Tarix otasi kim? Ha, kim edi endi? Tarix otasi anavi Tohir ma'lum. Ana o'zing bilmaysan, Geradotku. He, tarix otasi Deradot qachon tug'ilgan deding-ku. Просто так qo'shimizda aytdim. Zola zombi. Ati. Bo'ldi, Qara. Qanaqa dars bor? Tarix. O'qishchi bormi? O'qish bor. Ona tili. Bor. Algebra. Bor. To'rtta muallim. Fizika yo'q. Ertaga fizika bor. Tarix bormi? Ha. Ketdikmi? Muallim. Qochmang. Buzilib ketdi. Pastda kutib turaman sizni. Cho'nari oldim. To'xtang, bitta parvonni kuting. Matematika yo'qmi? Yo'q, matematika kecha edi. Bo'ling, ey, men bo'ling. Nimadir bo'pti maktabda. Nimadir bo'pti, nima bo'pti? O'zgartiribdi direktor, men eshitdim. Olmaydi. Maktabda 3 xil bo'larkanmiz, dars o'tarkanmiz. Nima u gapni o'rgatdi? O'ldira olmaydi meni. Men kuchim ko'p-da. Bo'l, ket. Tur, tez baqing. Buloqni buyoqqa o'tib oling. Buyoqqa o'tib oling. Baqing, nima uryapsan? Tez, teginma. Şu Ket. Gul berib, o'zi temir. Temir menda yo'q. Bo'ldi, ketdik. Bo'ldi, bu yoqqa. Uni yana adashib qoldik. Siz? Men adashib qoldim. Baqing. Qaytasiz? Baqing, oldingdaman. Ketdik. Fizikani otasi kimdi be? Fizikani otasi anavi nima edi? Albert Einstein. Fizikani yaratgan odam. Tarix otasi Gerodot. Fizika otasi voy, mana nogiron qarang. Texnologiya otasi. Texnologiya otasi bilmayman. Nogiron qaranglar. Opa, maktabga yaqinlashib oldik. Maktabda oldin ham yaqinlashib oldik. Lekin qizni chiqib ketaman o'yindan. Bo'pti, videoga mayli. Qo'riqchi. Nima yangilangan? Hech bir yangilanmagan. Nima? Yangilikni aytdim-ku. Nima? Uchgangani. Mana nima bu? Mana nima bu? Bu magazin qo'shilgan keyin uchgangani bo'pti. Assalomu alaykum qo'riqchi, dars boshlamadi hali? Boshlanmadimi? Yo'q, boshlangani yo'q. Kiring. Ha, rahmat. Ertaga to'garak kelganmiz. To'rtta fandan to'garagimiz bor. Ertaga keyin indin ketmaymiz. Undan keyin indindan keyin ketamiz. Matematikani, matematika deb o'qishni olaymi? Ha, o'qishni. Davay, boshlaymiz. O'qishdan so'zlab berish berasiz menga. Hammaga har xil beruvdingiz. Aytguncha, men o'qishda TikTokdagi gaplarni o'qib kelinglar dedim. Yodlab keldilaringmi? Ha, ustoz, yodlab keldik. Menga boshqa narsa beruvdingiz. Ha, to'g'ri, senga boshqa narsa beruvdim, Shamsodga shunaqa narsa beruvdim. Bo'lmasa darsni boshlaymiz. Birinchi shabnam chiqadi. Chiq. Bir bor ekan. Ya, do'stga chiq. Shabnam. Bir bor ekan, bir yo'q ekan. Qadim zamonda chol yashagan ekan. Uning bitta o'g'li bo'lgan ekan. Keyin ularning bitta olma daraxti bo'lgan ekan. Har yili bitta olma o'sib chiqarganda, u olmani chol yesa kuchga yosharib, kuchga to'lib ketarkan. Lekin ammo har doim o'g'irlab ketayotganmish. Uni izlashga chiqibdi. Yo'l yuribdi, mo'l yuribdi. Keyin yozuv chiqibdi, ikkita yo'l chiqibdi. Chap yo'ldan yursang halok bo'lasan, o'ng yo'ldan yursang oting halok bo'ladi debdi. O'ylab, O'ng tomondan yuribdi, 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 oldidan bo'ri chiqibdi. Ko'p o'ylanmasdan otini bo'riga so'yib beribdi. Keyin o'zi xohishingdek bo'rini, otni menga so'yib berding, men senga yaxshilik qilay debdi. Shu yergacha beruvdingiz, ustoz. Ha, yaxshi, yaxshi, o'tir. Nechi, ustoz, menga? 1+5. Hazillashdim, ikkita 5 bola qolsa yaxshi bo'ladi. Yes. Shamshod, senchi? Ha, hozir ana настройкani to'g'rilab olay. Ustoz, yangi telefon oldim. Qanaqa telefon? Samsung S25 Ultra. Yaxshi, yaxshi. Hozir chiqyapman, ustoz. Tez bo'l. Men senga ikkita yodlab kelgandim. Yodlab keldingmi? Ha, yodlab keldim. Birinchisi. Ustoz, sizga bitta narsa aytaymi? Ha, ayt. Snickers yeyman. Birinchisi shumi? Ha. Ikkinchisi? Ustoz. Yog'sin guli topildi jahon guli kina paydo. Ikkinchisi shumi? Ikkinchisi shumi? Ha, ikkinchisi shu. Hazil. Bitta bola keladi-da, mana. Mana siz o'sha bola deb O'chiray. Men deb turing, men o'sha bola. Chiq. Qara. Men kelyapman. Shamla menga padaringga atushi deysan. Keyin men senga javob qaytaraman. Padaringga adishi. Sal sekinroq mana. Padaringga adishi deb aytasan. Padaringga adishi. Yog'zing guli bo'ldi jahon gulkina paydo. Yog'zing guli deb qo'yadi. U lekin shu. Mayli, buncha senga 4 minus qo'yib turaman. Karanchi. Sanaf tugadi. Tugarak. Dars tugadi. Tugarak. Ha, tugarak. Ketish kerak, uyga qaytib ketamiz endi. Baqirma. Video olyapmiz. Bo'lib ketdik. Shamol ketdik. Qo'yma, kundoq kelasan. Yo do'stlar, hamma sizlardan Shamshod bo'ldi. Kanalga obuna va like bosib qo'yinglar. Kim ota-onangizni yaxshi ko'rsa, men aytgan narsani qilsin.